Yozning ayni issig'ida inson organizmi xol meva va sabzavotlardan boshqa mahsulotni ko'p ham talab qilmasa kerak nazarimizda. Ayniqsa qip-qizil bo'lib pishgan tarvuz yoki ta'mi tilni yoradigan qovunni mavsum davomida juda ko'p miqdorda iste'mol qilamiz. Ha, poliz ekinlari mavsumi boshlanishi bilan dasturxonimiz tarvuz qovunsiz yoyilmaydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bozorlardan tortib katta-kichik do'konlar, inson qadami qayerga yetsa, o'sha yerda tarvuz va qovun savdosiga duch kelamiz. Albatta, poliz ekinlari inson salomatligiga, organizmiga yozda kerak bo'ladigan talabni qondirishda ham ancha qo'l keladi. Biroq masalaning boshqa tomoniga ham e'tibor qaratish kerak. So'nggi yillarda kuzatayotgan bo'lsangiz, poliz ekinlaridan zaharlanish holatlari ko'payib qoldi. Bu haqda ijtimoiy tarmoqlardan ham xabar topmoqdamiz. Masalan, o'tgan 2022 yilda Namanganda er-xotinning tarvuzdan zaharlanib vafot etgani haqidagi xabarlar tarqalgan edi. Yana shu kabi noxush xabarlarga tez-tez duch kelayotganimiz sir emas. Bilamizki, savdoga chiqariladigan har qanday mahsulotga hududning veterinar shifokori o'z xulosasi aks etgan qog'oz hujjatni taqdim etadi. Va ushbu hujjat asosida sotuvchi o'z mahsulotini savdoga chiqaradi. Ammo oxirgi paytlarda iste'molga yaroqsiz bo'lgan poliz ekinlarining savdosiga ham duch kelmoqdamiz. Ayni masalada O'zbekiston Respublikasi Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati Toshkent viloyati boshqarmasi bilan hamkorlikda Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq hamda O'rta Chirchiq hududlarini kesib o'tuvchi avtomobil yo'li atrofida poliz ekinlari savdosi bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlar bilan suhbat o'tkazdik. Boshqalar yaqinlashmasin. Boshqa sotuvchi bo'lsa, boshqa sotuvchi. Bormi sotuvchingiz yo'q? O'zingiz sotuvchi aka. Men ismim Temur. O'rta shtatdan ishlayman. Bu bir marta ham gaplashdik, eslasiz, mana shu yerda turgan, Dirshodagilar bilan turgan. Eslasizmi? Dirshodagilar bilan hammamiz keldik. Mana shu masala bo'yicha edi. Aka, sud sitiga olib kirib sotaman chiqardi, bildingiz-ku? Bet bo'lmaydi, olib ketaman, mashina qoladi dedingiz. Nima bo'ldi yana? Yarim oxir sotish kerak, aytib tushuntirib aytib yo'lingizda bo'lmaydi. To'g'risi qanaqa avariyalar bo'yapti, mashina to'xtashganimizda. Endi hamma joyda avariya bo'ldi. Endi aka xabar bo'lmaydi, ko'p joyi ko'ryapsiz, hatto uni bo'yapti, mana qora suvda bo'ldi kecha. Aynan tarvuzchining oldiga to'xtagan mashina urib ketdi damasini. Buni o'z tekshiruv qilib ko'rsa bo'ladimi yo'qmi? Bu tekshiruv qilib ko'rsa bo'ladi. Laboratoriyaga olib deb laboratoriyaga olib boramiz mana veterinar sanitariya veterinariga olib boramiz, tekshirib ko'ramiz, olib analiz olinadi, tekshiriladi. Familiya mo'jizasini yozib o'ki, anaqa. Navruz. Nechta xil mahsulot sotasiz? Tarvuzdan tashqari nimangiz bor yana? Qanaqa-qanaqa bo'ldi? Ko'cha bo'ldi, qat bo'ldi. Bu mana shu paytgacha siz hech laboratoriyada o'tkazganmisiz mahsulotlaringizni? Yo'q, veterinariya xulosasi bo'lishi kerak menimcha. Ha, sanitariya xulosasi bo'lishi kerak. Bu yerda tekshirish kerak. Bekmurod aka, 5 soat, 3 soatda chiqazib bera olasizmi nitrat tanasini? Nitratni pokazatsiyasini bera olasizmi? Buni hozir ekstrenaqa chiqqanki? Da, nitra uni сразу чиқади. Сразу чистиш сотмай туради, деб айтди. Чиққандан кейин ijobiy xulosa bo'lsa sotiladi, bo'lmasa ham yo'q. Yi, temoli betta sotilmaydi aka. Bozorchaga olib borasiz, bozorga. Xud sitida sharoit yaratib qo'ygan. Xud sitida butun joy bor-ku, bemalol qilib qo'ying ichkari. Poliz mahsulotga uchun alohida qilib qo'ygan. Shuna sana aka, bir qo'yishni olmana qilish kerak edi bu narsani. Ya endi ko'ryapman, bu raqlimi 50 tarif bu pulga sotib o'tirgan. Yana bir tanasini so'rishuvlingda bu ko'chada sotish mumkin emas. Uni yaxshi bilasiz-da. Necha yildan beri o'sha ular to'polanib bo'ladi, ko'chada sotmadingiz. Mana qorasuvda xabaringiz bo'lgan bo'lsa kerak, tarvuz olaman deb turib nechta avariya bo'lgan, shu to'xtab yo'l ustiga to'xtab qo'ydi. Yo'l ustida bir bozor emas-ki, tarvuz sotadigan joy emas-ki. Bozorga olib boring, bozorda soting. Joy qilib qo'ygan, sharoiti bor, hamma narsasi qilingan. Xohlagan bozoringizga olib boring, soting. Bizda tumanda, hokimiyatda shunaqa bir nimamiz bor-da. Aynan shu qishloq xo'jalik mahsulotlari uchun shug'ullanadigan nimalarimiz, mutaxassislarimiz bor. Shu bilan kelishilgan holda shu mahallalar o'rtasida yo mahallani boshida spetsialni shunaqa qiladigan poliz mahsulotlari uchun yarmarka qilinadi. Bozorcha kichkina. Na yo'ldan uzoq bo'lish kerak. Yo'ldan uzoq bo'lish kerak. Mana yuradigan yo'lda, mashina yuradigan yo'lda uzoqroq. O'z belgilangan joyi bo'ladi. O'shunaqa joyga murojaat qilsangiz, ular sizga joy qilib berishadi o'sha joyda. Mahallaga ham yaqin bo'ladi.
şu kırk çıkışağına kastayım, hop yeter diyen cöyler buluyordu. O şu tamamdaki yaplaşık edildi, bundan sana hafif gibi. Mahalle, oksak olumluğun yaplaşılırsa, şu tamamdaki hop yetersek. Bunu azımak lazım. Bir de tarvuz, bir de kovun alınadı mı? Tarvuz, kovun. Bek buradaki kovun, tarvuz alınadı mı? Aksa o tar bitmesinden. Partiyasını sanadı da partiyasından ne işte o? Sağolunuz hocam o kopşu partiyadan kırçıda bir brok yakınlığı onlattı. Dörtte onlanmış, üçte onlanmış, teşirdiler. Ne kadar mısınız? Family Works'ünüz yeti orasız. Mamlar zorlu peşesi çıkmaklar. Alın. Gidiyorsun gitme mağazı gitme. Mamlar. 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 Çerigiz hatta. Ayalım var ya, yani nokta koyup yakıştı. Da. Bunu maşı çoğu spesiyeldi. Hani soya. Salkın bir maşın nümerbunu akıllı. Hani şu çoğu koydum. O şey. Maşın edin. Nargi maşın edin. Maşı geçip bu. Aşkı çoğu verilgen bunlar ge. Aşkı satadı. Aşkı satış için özleri gibi ruhsat verilgen yaşı çoğu. Uz yetiştirmez. Bu satı o gansı. Yetiştirmez. Uzları dek koyun bunlar. Dek koyun masala. Bitti. Bunlarda bitti masalası var. Hazır 10 gün bu kaldı uca. Üç gün ki gelmiş 10 gün bu. 10 günden beri hala. Fazla bizi hem vaktimizden bulmadı. Hani fazla bir geldi. Buna dedim tahlil gibi ötkizip anusunu verir. Spravkasını verir. Buna da şuna kadar ise var. Bana bugün hop geldin adı. Bugün hop geldik. Geç geçe kam edildi. Ertesi gün ertesi gün hop gelmedi. İlk kişi bu hop geldi. Ki gen günümüz yok oladı bura. Şunu hesap yok. Hazır. Ben bu bir laboratuvarıya bilen analiz alınadı. Spravka verildi sizge. Spravka yani akıllı. Haligi veterinara tekşiradı, o şey kulasakı beredi. Kulasakı beredi, malumatlamakı beredi. Veterinara malumatlamasını beredi, şu boyunca kimini satar. Bana özgüleyim hani koruydu. Yoluna uzak, maşinde toktaysam bir adam kırıp geledi. Yolsa bana cayları var, benim aralığında kip sağda kıp geçişti. Yol yüzde toktatılmıyordu, toktamıyordu. Bunlar ama hazırlama olsa buladı, namuna olsa buladı. Yok, namuna olmadı. Yok, bir buradaki. Ben veterinerin yaklaşımından başlıyorum. Tanış olasın. Bazı bozar varısı bir de. Bozum açtı. Spitalini verildi de. Bozar gibi verildi. Ya şu kışlak bozarı yoktu. Yol yüzünde satardı bile darakta gidi. Darakta gidi. Size bunu kadır korumuna kilişmiş yıkılıyım. Ben oladım. Kutlu maşına oladım. Ben bir katar bu tamamen çözerim. Şimdi maşına kırk kilişi giyeyim. Anın giyip şerayet buladı da. Benim var işte bak. Yolge tasarı kılıyım. Neves kıldırıyla çırağıyla doldu ki neves kıldırdı. Family ziyeti, family boyutu ziyeti için? Turak olup Nacimeden. İcabı çıksa haz, bana tahlil yavar gelmen keyin. İcabı çıksa bu mahsulü kaytar birler. Kaytar birler, ha. Kaytar birler. Çünkü kültür ortaysınız. Günüzden uygunuz. Bunu ucu pişerdiğin payeti buldu mu hem sarı olan? Sarı olan. Kemper bir nesi deyiyor. Kemper ne demedi de? Kemper. Kükçe bu. Bu çö. Abi ne var? Bu abi ne var? Abi ne var? Yani kemper kovun bu arada. Tarvuz. Tarvuz kilit bize gelir. Kilit bile miyim? Sada kalori. Sada kalori.
Markeri ana top koygan Navroz. Markeri top koygan keyin orqa tomonda bo'lish kerak. Ko'rdingmi? Shu mashina masal ya. Bo'ldi. Так, yo'lda davom etaveramiz. Diyari sezon payti o'shani hisobiga anaqa mavsumiy kasallik hisoblanadi bu diyari. Ko'pchiligi mana shuna ko'chadan sotib olgan, yo'l yuzida sotib olgan mana shu poliz mahsulotlari, qovun, tarvuzning orqasidan bo'ladi ko'p banlar. O'shani hisobiga bizga hozir topshiruv bo'lgan viloyat boshqarmamizdan topshiruv bo'lgan 30 kunlik mana shu yo'l yuzidagi trassani yuzidagi nimalarga qarshi kurashamiz. Bunga bizda hozir tumandan IIB yurtmani yibisi var, soli, keyin YPX xodimlari kirgan, soli inspeksiyadan bor, keyin mana bulardan veterinariya službadan bor, o'shalardan birgalashib kurashib, mana bugun 5-6 kun shu masala bo'yicha kurashamiz. Sababi ham yo'l yuzida bular sotganini u mayli anaqasi ko'p avtotransport nimalari bo'lyapti bu yerda, hodisalari bo'lyapti, shuni hisobiga ham bunga qattiq kurashamizda. Zaharlanish bo'yicha sizlarga qandaydir murojaatlar kelib tushgan, mana shu yil hisobida endi murojaatlar endi ko'p tushadi-yu, asosiy tushadigani mana shu yo'l yuzidan oluvdim, yo'l yuzida turgan. Chunki bular saqlash qoidasiga amal qilmaydi-da, bu yerda turadi. Issiq kun, havo. Shuning uchun men tavsiya berardim. Asosiy oladigan qishloq xo'jalik mahsulotlari oladigan bo'lsa, tarvuzmi, qovunmi, boshqa bo'lsa, supermarketlarda bor, oziq-ovqat do'konlari bor, salqin joyda saqlanadigan mahsulotlarni olishni tavsiya qilaman. Bunaqa yo'l yuzidagilar olishni tavsiya qilmayman. Sababi necha kunlik, qancha bo'ldi deb bitti, bu joyga kelguncha necha kun saqlangan, qatta saqlangan, bu yerda necha kun turgani biz bilmaymiz-da buni. O'shaning uchun iloji boricha shunaqa oziq-ovqat do'konlarida, supermarket, gipermarketlarda shu joylar bor, belgilangan bozorlar bor mana Food City bizga o'zimizdan o'rtacha chiqdi. To'ychipa bozori bor. O'sha yerda o'zi maxsus joylar, ajratilgan joylar bor. Salqin, soya salqin joylari bor. Yeb qo'yiladigan anulari bor. Kim buni tez pishar qilaman? Qandaydir o'sha qo'shish ham mumkin ekan. Bular tez pishish maqsadida ko'pchilik dehqonlar sal shoshadi. Sababi ob-havo o'zgarishi bor, boshqasi bor. Shuning hisobiga bular tez pishish uchun har xil nimalar bor, kimyoviy nimalar qo'shadi. Kimyo modeli qo'shadi, kimyo o'g'itlar qo'shadi asosiysi. O'sha tez pishirish hisobiga. Shuni hisobidan bularda biz tuman veterinar xizmati bilan birga yurib, reydlar tashkil qilib, reydlarda tahlillar o'tkazib, ayniqsa nitratga o'tkazib, bularni anusi bo'yicha xulosalar beramiz. Xulosa beriladi. Past har kuni masalan reydda har bir anaqasiga beramiz. Assalomu alaykum. Rasmiy sizga. Tamam katta ekan, ata arasa. Ko'rganday bo'lgansa mana restoraniz ham. Qarangdi, narigi betkinda yeb o'tkazmadinglar, o'sha kuni aytdik-ku, narigi betga o'tinglar, joy qildik dedik-ku. Yeb o'tkazmadinglar. Siz xo'jayin bo'lasizmi? Keling, beriroq kelyapti. Buraga yetuvdim. Sizda bora? Nargi betga o'tkazdim. Joy qilinibotdim. O'tkazinglar deb. Hop, zapravkada o'ng qat kun. Uni o'zi shunaqa sharoit shunaqa qilinganki, 3-4 kun bu yoqdan ham tushmaydigan qilib qilinganki, ichkariroq kirsangiz tushmaydi, bu yoqqa tushadigan qilib. Ana mashinaning o'rnini bo'shatib beradi, o'shga men o'tkazish kerak. Bir safar kelib aytib ketdingiz. Bu endi kichik marta ogohlantirish. Keling, endi urushmasdan yashaylik. Bo'ladimi? Urushmasdan yashaylik, bir marta aytildi, ikkinchi marta ogohlantirish berdi. U naqa bo'lmaydi endi. Har doim shu narsani aytaverishi kerak. Qop qilsangiz keyin haligi yurishdir, unaqa narsa. Yo'q, o'sha joy spetsialni qilindi sizga. Maxsus joy o'zida. Pol ular yig'ishtirmishdir, bo'lmaydi. Mana bunaqasi shunday joylashtirasizlar mana. O'sha damasi bor-u, damasidan yonidan mana joylashtirasizlar joyiga.
Mahsus joy o'zi nima? O'zi mana bu joyida ham mana tekis qilib chiroyli mashqga mahsus qilsa bo'ladimi o'zi? O'zi bu joy yo'q, qarang, bitta siz olgan paytingizda vaqtinchalik qilib ko'chma do'konga oldinglar, to'g'rimi? Anunda yutib oldinglar buni, to'g'rimi? Buni yutib olganingizda auksionda yutib olgan joyingizda sizlar ko'chma do'kon, vaqtinchalik do'kon uchun oldinglar, to'g'rimi? Ko'chma do'kon. Da. Buni uchun olmadinglar. Bo'lmasa shuna qilinglarki, ushbu qurib, bitqizib bo'lgandan keyin alohida joy ajratib, necha sotu oldinglar bu yerda? Umumiy. Yo'qdan 4 metr ichkariga. 4 metr ichkariga teksiz. Bo'lmasa shuna qilinglarki, shubi mana yo'ldan kamida bo'lmadiganda 4 metr ichkarida bo'lsa, o'sha joyni binoni ichiga joylashtiringlar. Alohida bu tomoniga suv, nargilaringizni qo'yinglar, alohida buni bu yerga joylashtiring. Ish kuchga kirganiga 15 kun bo'ldi-da. 15 kun bo'lsa bosish kerak edi. Boshqa biroq auksionni yutib olmasdan oldin o'zingizlar harakat qilib olinglar. Chunki sizlarga berilgan vaqt bo'ladi. Necha kun ichida sizlar o'sha qurilish boshlashingiz kerak. Qurilishi to'xtab turibdimi? Ular o'sha kelib tekshirib qo'ygan paytda qurilish to'xtatilmaydi, o'sha olib qo'yadi, boshqa biroq uy berib yuboradi. O'zingizlarning uyingizlar bo'lsa, uyingizlar yonida bo'lsa, qilinglar shuni, tugatinglar, tezlashtiringlar. Buni harakat qilish kerak. Yaxshi, nimaga namunaga olasizlar bittadan? Namuna olinadi. Namunaga berasizlar va ular veterinariya xizmat boshliqlar buni olib tekshirib, anusida rezultat qancha aytadi. Tanlab o'zingizlar anaqa ko'rasizlar. Navruz hozir hozir familiyasini yozing. Familiyasini yozing. Nurafshon shahridagi Yangi bozor dehqon bozori laboratoriyasida bo'lib, sotilayotgan qovun tarvuzlar tarkibiga qanchalik nitrat moddalar qo'shilganini aniqlash maqsadida ekstremal nitrat o'lchovchi uskuna bilan tekshirib ko'rdik. Eskimi? Shunday. Ayting nima, qanaqa xulosasiz? 198. Nechi bo'ladi? 90. 90 mi? 90 bo'lishi kerak. Bu nitrat oshib ketdi. Qarab ketding, opa. 90 bo'lishi kerak. 90 bo'lishi kerak. Bu nitrat oshib ketdi mana. Nima qilamiz buni? Ismolga yaroqsiz, dorisi ko'p qilmayapti. Bunda anovigacha sotuvchiga nima chora ko'rdi? Hozir buni sotishni maqsad mashq menejment. Palatnoma tuzib, uchiga qilamiz. Bo'lish kerak. Xulosani o'zingiz berasizmi? Xulosani doktor yozib beradi, davolanadi. Buni o'chiga biz egasiga moliga istimol hisobida qaytarib beriladi bu narsa. Ayrıca ve çıkayla tutuldu. Dört tane bir işte sarı falan şunu. Şunu ama bir emin dedim ki uşa eski rock durdu. Kavundu. Yetiyse bu mu? Nitratan da. O 12 yem eski. Riz olmuş mu? Eski elmez bu. Prosto nitrat kok bu. Nitrat. Başka da vurup duruyor musun? Soğuk, soğuk. Başka da vurup duruyor musun? Soğuk çıkar bir de. Yok, su çıksa bu da. Su değilse bu. Su da mı lan? Bir yüzer masakkız. Bu yanda cevap anlatmaz. Sarı. Sredniyden de. Doğrudan sen kup doğrusu. Bana bunu koyun. Ne suyunu çıkar var mısın? Şu suyunu çıkarsanız yaşı kurtu içirme. Yo'q, bir xil joylarda, kamlarda bir joyda shuni har xil chiqadi, lekinchi. Bu narsa yerga yotgan tomonda ko'p chiqishadi. 100 ham javob ko'p emas, seni 90 dan sal oshib qolgan. Sariqda bu. 90 ha, buni normasi. O'zi 90, 100 azgina sal ko'p. Yetmish sakkiz. Bu ham 60 bo'lishi kerak.
Azgina. Bunu sizlar ko'ring qani, buni tomon ekan, na tomon. Har xil chiqaradi. Demak, itrat ko'p. Itrat ko'p. Demak, hozir salbiy ikkita bo'lyapti. Birinchi va uchinchisini chiqaramiz. İkinci ortaca. Çünkü mana şu 500 turdu da var. Mantlarda bu ham har xil chiqadi. Mantlarda ham chiqadi. Endi bir xil joylarida saq bo'lib qoldi. Endi krasniy bo'lib qopqasi bo'lib ketmadi. Eng pasi nechi chiqdi? Hozir. 78 chiqdi mana. 78. U ham normadan baland. Normadan baland. Eng pasini olganmiz. Guvohi bo'lganingizdek, ba'zi tarvuz va qovunda nitrat miqdori o'ta baland bo'lsa, ba'zilarida turli natija ko'rsatmoqda. Lekin shunda ham normadan yuqori. Yuqori Chirchiq tuman sanitariya epidemiologiya markazi hamda Yuqori Chirchiq dehqon bozori veterinar sanitariya ekspertiza laboratoriyasi xodimlari hamkorligida yozgi mavsumda dehqon bozorida olib kelinayotgan poliz mahsulotlarini sifatini doimiy nazorat olib borilmoqda. Doimiy nazorat ishlari davomida shu sifati buzilgan yoki iste'mol uchun yaroqsiz holatga kelgan qovun mahsulotlari va poliz mahsulotlari aniqlandi. Ushbu mahsulotlarda veterinariya laboratoriyasida ekspertizadan o'tkazib iste'molga yaroqsizligi to'g'risida dalolatnomalar tuzilgan. Shu dalolatnomalar tuzilib tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazining qarorlari qabul qilingan. Bu 350 kilodan ortiq shu poliz mahsulotlari hisoblanadi. Asosan bu yerda shu aholimiz yozgi mavsumda turli xildagi oshqozon ichak kasalliklari, ovqatdan zaharlanish va boshqa yuqumli kasalliklarning oldini olish asosiy bizning maqsadimiz. Ushbu ishlar hozirgi kunda ham davom etyapti. Bu ishlarda shu xodimlar ajratilgan, xodimlar muntazam ravishda ushbu mahsulotlarning sifatini doimiy nazorat qilib olib bormoqda. Ushbu 300 kilodan ortiq poliz mahsulotlari iste'mol asosan qovun mahsuloti ezilgan yoki sifati buzilib, o'zidan noxush nima qilib chiqargandan keyin buni iste'molga yaroqsiz deb hisoblab organoleptik jihatdan unga xulosa berilgan. Shu mahsulotlar keyingi tartibda egasiga qaytarilib, uni hayvonlarga oziqa yoki yemish sifatida berish tavsiya etilgan. Bozorda sotilishi taqiqlangan. Fuqarolardan ham murojaatlar, shikoyatlar tushadi. Hozirgi kunda fuqarolar tomonidan shikoyatlar bizga ro'yxatga olinmadi, lekin o'zimiz doimiy ish kuni davomida ushbu ishlar nazorat ishlari olib borilyapti. Aholiga tavsiyamiz endi yozgi mavsum hali davom etyapti. Poliz mahsulotlarini va boshqa tez buziluvchi mahsulotlarni iste'mol qilish davomida shu mahsulotlarning sifatiga alohida e'tibor berilishi kerak. Birinchi navbatda organoleptik jihatdan vizual tashqi ko'rinishida o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, bu mahsulotlarni iloji boricha iste'mol qilmaslik, oilasiga sotib olmaslikni tavsiya qilamiz. Ogohlik davr talabi deymiz. Ha, ayniqsa hozirgi paytda xarid qilib iste'mol qilayotgan har bir ovqat va ichimligimizni bilib, tekshirib ko'rmasak, bu o'zimizning zararimizga ishlashi tabiiy. Shunday ekan, qayerda bo'lmang, sotib olayotgan mahsulotingizni iste'molga yaroqliligini tekshirib oling. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.